Xo'p, bugun biz mana bunaqa dumaloq arenada gladiator rolini ijro etamiz va mana bunaqalarni tegmay qoldi. Ko'tini ayirishimiz kerak. Yoki jag'ini. Bo'ldi, yiqil. U. Yiqil, ey, bashiringga uray. Yana bittasi, xo'p, otamiz. Точно bulbulga tegdi. Ma. Ikkita zarbadan nokaut. Xo'p, qobiliyat ochishimiz kerak. Buni ochamiz. Qandaydir bo'rini tirnog'i bor ekan. Xo'p. Ishlatamiz. Yo'q, tirnamas ekan. Bu tuynukka tiqib beraman. E, uryapsanmi? Uryapsan, a? Nima uryapsan tushunmadim. Nima uchun uryapsan? Nima uchun uryapsan deyapman. Tep ko'raman. Kerak emas reklama. Bu yangi tuzoq, arqon, alovatlar. U urma, tushundingmi? Urish mumkin emas. Ham teshiklarga tiqib beraman seni ursang. Men hozir kimga gapirdim? Tushunmayapsan. Kimga gapirganimni tushunmading man. Nima deganimni tushunmading. Ye. Bor chichib kel. Nima buni? Xo'p. Endi uzoqdan ma. Ma yana bitta. Hozir men buni nima qilyapsan, ne? Bilan chichib qo'ydim. Yangidan tanlaymiz. Overway yo'q, Instagram. Xo'p, ma. Ma yana bitta. Yiqil tezlashtirib sudda. Ma yana bitta. Ma yana bitta. Maza qilding? Nimani? Buni tanlaymiz, buni buni. Bu bo'yindan ko'tarib ushlab olishimiz kerak. Masalan, buni suddaliklar-ku. Voy sudda, men oldin yaqinlashma tushunyapsan. Men seni qochirib qo'yaman, no. Devorga urib beraman. Ma, burningni ish qilib. Ye, bratan, nima bo'ldi? Daraxt qilib qoldim oyog'ingizni. Yo'q, uy. Yomon qildi lekin. Mana bittasi kelyapti. Ye. O, asamga tegma. Tushundingmi? Bashiring yoraman. O, yangi qobiliyat, yana atak. Atak hujum. Inglizlarni yorib yuboraman-da, chunki rasm urib ketdi. O, точно peshonasidan tegdi ikkitani. Ke, ke, aqling ham. Bilan nogiron ekan, tegmadi. Ma. Yana bitta kerak. Nima gap bu, patsan, ne? Shuni yirtaman, tushunsanmi? Bunga qo'shib yuboraman. Uy, yetqiman. Teshiklarga tiqib qo'yaman, tushundingmi? Sen nima uzoqdan turib otyapsan, ne? Uzoqdan turib otma, tushundingmi? Aqling yetsa oldimga kel. Bu. Bos, bos, bos. Ha, patsan. O, bu yoqda turolmay qoldim. Yana bitta kerakmi? Dan dan. Ma, o telekinez. U! Bum bo'ldi. O, bratishka, chuqurga tashlab yuborishi mumkin, tushunyapsanmi? Chuqurga. Ey, boring naryoqda o'ynang. Boshqa o'yin yo'qmi senga? Oldimga tiqilma. Tiqilma oldimga. O'zing zo'r deb o'ylayapsanmi? O'zing zo'r deb o'ylayapsan. Fizdukchaman deb o'ylayapsan. O'zing zo'r deb o'ylayapsan. Zo'r emassan, tushundingmi? Mo'sirsan. Ha, brat. Abidga keldingizmi? Shomga chiqaramiz sizni. Nimani kuchaytiramiz? Kuch kuchaytiramiz. Bizga kuch kerak. Ko'p miqdorda kuchimiz bo'lishi kerak ekan. Yorib tashlashimiz kerak bunaqalarni, bunaqa o'tib yorib tashlash. Boray naryoqda o'ynay. Bu otdi. Senga otdi. Sen otding, nima o'zing sherigingga otding? Sen bu tarafda ekansan. Senga bu otdi. Yigit qilyapsanmi? Yiblat. Ha, xuyit qilyapsan. Xuyit qilyapsan. O, teshikdan chiqib keldingmi? Voy, jigarim. Jigarimga teginding, tushunyapsan? Jigarimga. Bunaqa bo'ladi. Bunaqa o'tadi. Bunaqa o'tadi. U uchadi. Kuchaytiramiz. Xo'p. Bum. Aylanadi yulduzlar, aylanadi samolar, sen haqingdagi o'ylar vasing tomon chorlar. May onangni. Qani bittasi? Voy. Jupon o'tlarning orasiga yashirib. O, jigar yulduzlarni qara. Xo'p. Bunga qachang. O! Tosh yiqildi. Asabimga tegma. Tushundingmi? Yo'q qo'yishim. Yo'q qo'yishim. Ot, ot, ot. Aqling ham ot, ot. Nima qarab tursan? Ot. Aqling ham ot, ot. Otolmaysan. Yashirinma pizlikchi. Qachon qochib o'tishga ulgurdi? Qachon ko'rib qoldim? Ma. Nimani oshiramiz? Buni oshiramiz. Xo'p. O, bu yerda ham bor. Ye, shamol. Bor. Asabimga tegma, братишка. Man sen qochib qo'yishim mumkin. O'tirgan kichkina ko'rinyapman. Oldimdan chiqib kelishga uyalmaysan. Zo'rdan chiqib kelsang bo'lmaydi. Oy! Kel qani. Qo'lingni ko'tar dedim menga. Men qalqonga urib o'ldiraman, tushunyapsanmi? Qalqonga. Kel birga. Kel ot, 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 ot. Yana bitta ot, ot, ot. U, peshonasiga tegdi. Mana bunday bo'ladi, tushunyapsanmi? Mana bunaqa narsa otish kerak. Ko'tingni ayiradigan, tushundingmi? E, brat, ko'zingizni qarang.